Mana kelasizlar, mana o'rtada eshik bor ekan. Bunday yozilgan, mana ikkinchi etajga chiqasizlar. Mana bu eshikdan kirdik. Mana katta restoran bor ekan. Restoran. Mana. Bu yerda har xil ichimliklar bor ekan. Konyak, konyak, vino. Mana restoran. Choy ichgan o'tirib. Odamlar kirib kelyapti mana. Mana. Kafechasi bor ekan mana. Uchinchi etajdamikan? Mana. Kafe, bar, hammasi bor ekan bu yerda. Mana restoran, tualet bor ekan bu yerda. Ayollar, erkaklar. Tomda chiqadigan uchinchi etajiga. Uchinchi etajiga chiqamiz. Yo'q. Mana tashqariga chiqaylik. Restorani bor ichida. Mana dengiz. Mana. Kechqurun mana. Paroxodga chiqdik. Ana mana yerdan mashinalar turuvdi. Mashinalar turuvdi, ba'dan baqa chiqib keldikda. Mana kорабльni oldi. Mana kорабльni oldi tumshug'i. Hozir mana shu pastga tushadi. Mana mana motor ishlayapti bu yerda. Mana. Mana motor ishlayapti. Suvni yoyib tashlayapti mana motor. Mana narigi bet mana Shvetsiya. Shvetsiya davlati. Mana oldinda ham ishlayapti motor. Mana shu to'g'riga ketsa mana shu yer. Mana shu to'g'ri o'tsa nariyoqqa Litva davlati, dengizni narigi betiga. Mana yurishni boshladik. Kорабль yurish boshladi. Mana yurishni boshladi kорабль. Suzyapmiz Shvetsiyaga qarab. Mana mana. Kорабльni mana oldi yopilyapti. Mashinalar minna mana bu yerdan. Ba'dan yengil mashinalar, mana bu yoqqa katta mashinalar, yuk mashinalar mana. Sekin tushib yopilyapti mana. Kорабльni oldi. Mana. 20 daqiqa suzib ekan. Mana chiqdik, ketyapmiz. Mana yopildi. Den sitter löst. Mana. Mana kорабль baqa turibdi. Mana shundan chiqdik, ketyapmiz. Narigi bet mana Shvetsiya.